Voy, hormang, qizim. Keling, oyijon, salomat bo'ling. Charchamayapsizmi? Yo'q, oyijon. Keling, men ham qarashib Yo'q, oyijon, bo'lib qoldim уже. Hammasi tayyor deyarli. Bolam, ey, erta tongdan turib olib kechgacha tinim bilmay ishlaysizda. Yo'q, nega unaqa deysiz, oyijon? Sizga yaxshi kelin bo'lishga harakat qilyapman-da. Voy, jonim bolam, ey, shundoq ham yaxshigina kelinimsiz-ku. Kelinim emas, qizimsiz, bolam. Voy, rahmat, oyijon. Bolam, jonim bolam, yaxshi kelin bo'laman deb o'zingizni ko'p ham urintirib qo'ymangda. O'zingizni majburlab ish qilmang, jonim bolam, sog'lig'ingizni ham o'ylang. Xo'p, oyijon. Mayli, qizim, yaxshi kelin bo'ling, lekin sog'lig'ingizni ham qurbon qilmang, chunki oilaga baraka ham sog'lom onadan kiradi. Mayli, qizim, yaxshi kelin bo'lishga harakat qilyapsiz, ko'rib turibman, lekin farzandlaringizni, orzularingizni unutib qo'ymang, xo'pmi? Chunki